Assalomu alaykum, salom do'stlar. Sizlar bilan men Umarbek. Bugun sizlarga Redmi Note 8 va Redmi Note 8 Pro telefonlarini qisqacha bir xulosalarini chiqarib berishga harakat qilaman. Siz hoziroq qaysi telefonni xarid qilardingiz? Shu videoni ko'rmasdan oldin o'z fikringizni qoldiring va video so'ngida o'z yana fikringizni qoldiring. Video ko'rganingizdan keyin fikringiz o'zgardimi, yo'qmi buni tahlil qilib ko'ramiz. Videomiz yoqsa like, yoqmasa bemalol dislike bosishlaring mumkin bo'ladi. Do'stlar, kanalimizga yangi bo'lsalar, obuna tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Biz Redmi Note 8 va Note 8 Pro telefonlarini ochishni boshladik. Endi do'stlar, mana Redmi Note 8 Pro telefoni va Redmi Note 8 telefonining o'zi. Eng muhimi, qimmatroq saflab 8 Pro olish kerakmi yoki 8 ning o'zini olish kerakmi? Shu haqida bugun suhbatlashamiz. Do'stlar, videoni ko'rishdan oldin sizning ko'rmasdan oldingi fikringizni kommentariyaga yozing va bizning videodan keyin fikringiz qay darajada o'zgargan, shuni oxirida ham yozib qoldiring. Buni iltimos qilib qolardik. Like bosib kanalimizga obuna bo'lishni esa unutmang. Do'stlar, unda biz boshladik. Mana telefonlarimiz. Birinchi o'rinda aytadigan bo'lsak, ushbu Redmi Note 8 Pro telefonimiz 199 gram. Ushbu telefonimiz esa 190 gram. 9 gram farqi bor. Pro telefonimiz birozgina og'irroq. Ikkala telefonimiz ham bir vaqtda chiqarilgan. Asosiy farqi do'stlar kameraning joylashuvida. Bu telefonimiz mana ko'rishingiz mumkin, bu Pro, bu esa o'zi. Bunda Proning farqi mana bu yerida отпечаткasi kameraning qatorida joylashgan. 2 megapikselli kamerasi esa bu yerida joylashgan. Ushbu telefonimizda chekkasida qator qilib to'rala kamera ham joylashilgan, o'rtasida отпечатка joylashgan. Mana bu yerida esa spishka. Dizayn jihatidan yana ko'rishingiz mumkin. Ushbu Pro telefonimiz ozgina ingichkaroq. Bu telefonimiz nikel rangda, lekin birozgina qalin. Xo'p, tepa jihatlarini ko'rishingiz mumkin. Infraqizil port bor, mikrofon bor. Yana aytadigan bo'lsak, sim karta tushadigan tomoni ham ikkalasiniki o'xshash tarafda, ya'ni chap tarafda joylashgan. Pastiga keladigan bo'lsak, ushbu telefonimizda ham USB Type-C, bu telefonimizda ham USB Type-C. Dinamiklari bir xil, ya'ni bitta joyda joylashgan stereo dinamik. 3,5 mm audio jack ham bir xil joylashilgan. Mana pastida ikkalasiniki ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Endi ushbu telefonimizda dizayn jihatidan aytdik. Oldiga o'tadigan bo'lsak, buning eng muhim jihatlari ikkalasining displeyi haqida gaplashadigan bo'lsak, do'stlar, ikkalasida ham IPS LCD displey ishlatilgan, ya'ni displeylar bir xil. Do'stlar, ekranimizni diagonal, ya'ni kengligiga keladigan bo'lsak, ushbu Note 8 telefonimizniki 6.3 dyumni tashkil qiladi. Nargi, ya'ni Note 8 Pro telefonimizning ekrani esa 6.53. Bu birozgina mana kattaroq ko'rishingiz mumkin. Mana bu farqini ko'rdilaring. Ekranlar hajmiga keladigan bo'lsak, ya'ni razresheniyasiga keladigan bo'lsak, ushbu telefonlarning ikkalasiniki bir xil, ya'ni 1080 ga 2340. Bir dyumda joylashgan piksellar soniga keladigan bo'lsak, Note 8 da 409 ta, bunda esa 395 tani tashkil qiladi. Fikr chiqarish o'zingizdan, kommentlarda yozib qoldiring. Va ekrani ikkalasi ham bir xil, Gorilla Glass 5 bilan jihozlangan. Ekran jihatdan aytadigan bo'lsak, ekran jihatdan ikkalasi bir xil.
Lekin pulida farqi bor. Foizini aytadigan bo'lsak, ushbu Note 8 telefonimiz 81,7% oldi qismida ekran. Bunisini aytadigan bo'lsak, 84,9% ekran. Ya'ni bunda hoshiya kamroq, ya'ni bu chiroyliroq ekran jihatidan. Kamerasiga o'tadigan bo'lsak, ushbu telefonlarimizni Note 8 da 48 megapikselli, 8 megapikselli, 2 va 2 to'rtta kameradan tashkil topgan. Ushbu telefonimizda esa 64 megapiksel, 8, 2, 2 megapikselni tashkil qiladi. Videoga olish jihatlari ham juda ham o'xshab ketadi. Faqatgina farqi 64 megapikselli kamerasi bor. Hop 2160p ga 30 ta kadr, ya'ni 4K da 30 ta kadr syomka qila oladi. Va yaxshi taraflaridan biri oldi kameralari, ya'ni selfilari haqida gaplashadigan bo'lsak, Pro telefonimizda 20 megapikselli 2.0 diafragmaga ega kamerasi bor ushbu telefonimizda. Bunda esa kamchilik deb aytadigan bo'lsak, 13 megapikselli 2.0 diafragmaga ega kamerasi bor. Ya'ni selfie kamera bo'yicha 8 Pro'miz kuchli 20 ga, bunisi 13 megapiksel. Lekin videoga olishi 1080p ga 30 ta kadr oladi ikkalasi ham. Bu telefonning pulini eng katta farq qilishiga sabab bo'lgan buning protsessor va video kartalaridir. Aytadigan bo'lsak, eng muhimi bu Snapdragon 665 8 yadrli protsessor bilan jihozlangan. Bunisi esa ushbu 8 Pro telefonimiz MediaTek Helio G90T 8 yadrli protsessor bilan jihozlangan. Snapdragon 665 ning farqi bu 8 Pro maxsus o'yinlarni o'ynash uchun ishlab chiqarilgan. Shuning uchun video protsessori ham ushbu telefonniki Mali G76 MC4. Bu maxsus o'yin o'ynash uchun ishlab chiqarilgan telefon deb aytsak ham bo'ladi. Ushbu telefonimizga esa Adreno 610. Bu telefonda ham bemalol PUBG o'ynashimiz mumkin, lekin juda ham katta farqlari bor. Buni biladiganlar bo'lsa, kommentlarda yozib qoldiringlar. Protsessorlar haqida alohida bir video qilamiz. O'shanda protsessorlarning to'liq ma'lumotlarini aytib o'tamiz. Do'stlar, ikkalasiga ham 256 GB gacha tashqi xotira qo'shish mumkin, ya'ni micro CD joylash mumkin. Eng muhimi Note 8 Pro niki 32 ga 3 lik, 64 ga 4 lik, 64 ga 6 lik, 128 ga 4 lik va eng kuchlisi 128 ga 6 lik tezkor xotiraga egasi bor. Ushbu Pro telefonimizda esa 64 ga 6 lik, 128 ga 6 va 128 ga 8 gigabaytli xotiraga egalari bor. 8 ning o'zidan ko'ra Pro'da kuchliroq variantlari bor. Ushbu telefonlarimizni narxini ham videoda aytib boramiz. Do'stlar, yana aytib o'tamiz. Ushbu telefonning eng muhim jihatlaridan biri juda ham ko'pchilikka hozir kerak bo'ladigan akkumulyatori haqida gaplashadigan bo'lsak, ushbu telefonimiz, ya'ni Note 8 Pro niki 4.5 mAh. Ushbu Note 8 ning o'zini esa 4000 mAh ni tashkil qiladi. Yana bir jihat, 8 ning o'zida NFC, ya'ni kontaktli to'lov tizimi yo'q. Hozircha bizga bu tizim kerak emas deb o'ylayman. Va 8 Pro da NFC to'lovi bor. Ikkalasida ham tezkor zaryad olish imkoniyatlari bor. Endi ushbu telefonimizning eng muhim jihatlaridan biri Redmi Note 8 telefonimizning narxi 1.774.000 so'm, 4 ga 64. Va xuddi shunday Note 8 ning 4 ga 64 ligini narxi 2.260.000 so'mni tashkil qiladi. Ushbu narxlarda qaysi birini sotib olgan bo'lardilaring? Pro'nimi yoki o'zinimi? Buni kommentlarda yozib qoldirishlaringizni so'rab qolardim. Ushbu narxlar sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, opsiyaniyada ko'rsatilgan nomerga murojaat qilib, xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Narxlar o'zgargan bo'lishi ham mumkin. Chunki yangi model chiqqandan keyin eski model arzonlashadi. Do'stlar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Qanday kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, kommentlarda yozib qoldiringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Hammaga sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat.